Chiqaring. Stolni aylantirib. Sandek akam yo'q, tushundingmi? Sandek ukam yo'q, tushundingmi? Ketishingiz kerak, eshitdingizmi? Chiqib ketasiz. Bezilgan ev bilan-da. Bu uy kichkinanikimi demay maniki. Chiqib ketasan, tushundingmi? Chiqib ketasiz. Tushundingmi, tushundingmi? Farruh, o'zingni bosma! Chiqib ketmaysan. Agar chiqmasang, bundan battar qilaman, tushundingmi? Eshitdingizmi? Hech qanaqasi katta chiqib ketish kerak degan gap yo'q, tushundingmi? Men bu uyda qolaman. Bo'lmasa sudrab chiqaramiz sizni. Hey! O'tir o'zingiz. Voy, xotinimga umuman gapirma. Farruh, o'zingni bosma, tushundingmi? Ketasan, tushundingmi? Menga qarang, oyi. Uy kenjanikimi demak bu chiqib ketadi. Bu uy mani uyim. To'ppa to'g'ri. Uy bizaniki. Sanlar mazza qilib yashalaring. Men ketaman. Mazza qildik, a? Yaxshi bo'ldi. Qandoq mazza. Bopladik. Yaxshi bo'ldi. Nimasini aytasan? Mana sani aytganingni qilib mazza qilyapmiz. Qulog'imiz ham tinchidi. Endi mazza qilib yashaymiz, a? Anu landovur akangiz chiqib ketganlari hamchi yaxshi bo'ldi. Haligi, adasi. Ha? Yana bitta iltimosim bor edi sizga. Xo'sh. Shu desangiz, oyizlar ham qarib qoldilar. Endi qariganda odamga dori darmon kerak, hamsuhbat kerak, yaxshi parvarish kerak. O'shanga oyizlarni qariyalar uyiga topshiraylik.